hozir shunaqangi shamollashlarimiz ko'payib ketgan. Kichkina bolalarda ham, kattalarda ham gripp, ayniqsa tomoq bo'shlig'idagi shamollashlar ko'payib ketgan. Shu shamollashlarni yengillashtirish uchun va kuchli antibiotik ukollarni olayotganimizda immunitetni ko'tarish uchun mana shu tuya sutini hammaga tavsiya qilib qolaman. Bu tuya sutlarimizda 1 yoshdan hammaga mumkin. Ichilishi ham juda ham oson. Parashok ko'rinishida bo'ladi bu tuya sutimizda. Tarkibida probiotiklar, vitaminlar D, A, E, B6 hamda C vitaminlari bor. Ayniqsa D vitamini yuqori bo'lgani uchun suyak kasalliklarini rivojlanishini oldini olib beradi. Immunitetni ko'tarib beradi. Viruslarga chidamlilikni oshirib beradi. Tuya suti bilasizlar, jigarni tozalovchi eng muhim qo'shimchalardan biri hisoblanadi. Jigaringlarni tozalab, qonni tozalab berishga ham yordam beradi. Tarkibidagi probiotiklar hazm sistemasini ham yaxshilab beradi. Ovqat hazm qilishni qiynaladiganlar uchun ham birdek tavsiya qilinadi. Ayniqsa yoshi kattalarga beradigan bo'lsangiz, suyaklarni zichligini oshirib beradi. Mana shu tuya sutimizni hammalarga tavsiya qilib qolaman. Ichinglar va immunitetni ko'tarib olinglar, o'zinglarni ham hamda farzandlaringlarni ham.